katta qizim 8 oluvdi deb Instagramga qo'yuvdim. Qog'ozlari keldi. Hozir ochib ko'ramiz. O'zi ochgan ekanman kelgunimcha. Men Rossiyaga ketdim-ku. Tirikchilik qilaman deb. Mana qarang. Aday! Allohu akbar. Ana, shunaqa kelar ekan. Bu qayerdan keladi ona? British Council. Ana. Xo'sh. Listening 8,5, reading 8,5, writing 6,5, speaking 7,5, oral band score 8. Ana. Ko'rdinglarmi? Do'stlarim, birodarlar, duolaringiz bilan, Allohning quvvati bilan mana shu narsaga erishdi qizim. Hammani farzandlari xuddi mana yuqori natijalarga erishib, ota-onani mana shunday ko'kragini kerib, baland qilib yursin boshini. Duo qilib qo'yinglar. Hammamizga nasib qilsin mana. Bu nimadan keldi bu? Yevropadan. Salomat bo'linglar.